Rahmat. Jondan joningiz sog' bo'lsin. Rahmat. Rahmat. Так. Ke, ke, ke. Assalomu alaykum. Aka. Bor ekan aka. Bor ekan. Rahmat. Xudo xohlasa, ana chiqib oldik. Aka. Ketdik endi. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Turinglar. Rahmat. Yaxshi bo'ladi Charchamanglar. hammasi. Xudo xohlasa. Borligiga shukur. Ozodlik muborak bo'lsin. Mana. Chiroyli shobordilar, qanchalar sog'isman, bolajonim. Rahmat sizga. Xudo xohlasa. Onasiga bering, onasiga bering bolasini. Tabriklaymiz, tabriklaymiz. Allohning shukriga olsin. Bering, onasiga bering bolasini. G'oyatda xizmatlari chiroyli, adolatli bo'lganlar. Chiroyli shobordilar. Xudo xohlasa. Rohatlarini ko'rsinlar, iloyim, farzandlaringiz rohatini ko'ring. Aytganingiz Doim kelsin. qilayotgan ishlaringiz, obro'yingiz bundan-da baland Rahmat. bo'lsin. Jondan joningiz sog' bo'lsin. Rahmat. Rahmat. Va'da berdilar. Va'dalarni ustidan albatta chiqdilar. Farzandlari sog' bo'lsin, iloyim. Yaxshi yomon gaplarimga rozi bo'lasizlar. Mehnatingizdan rozi bo'lsin, uka, tan joningiz sog' bo'lsin. Joningiz sog' bo'lsin. Shukurlar. 11 oy. 11 oy bo'ldilar uni. 11 oy degandan ozodlikka chiqdilar, xudo xohlasa. Mana oilasining bag'riga keldi. Xursandchilik bu yog'i, xudo xohlasa.